vaqtinchalik lazzat va abadiy halokat. Ikki qarama-qarshilikni birdaniga insonga qo'shtirnoq ichida tuhfa etishi mumkin bo'lgan narkotik moddalar bilan bog'lanish hech qachon yaxshilikka olib kelmagan. Qaramlik, erta o'lim, ruhiy holatning buzilishi, jismoniy salomatlikka ta'sir. Umuman olganda ro'yxatning hajmi kengayib boraveradi qidirilsa, biroq og'u keltirib chiqaradigan mazkur omillarning barchasi bir narsaga ishora qiladi. Ehtiyot bo'lishga. Bir necha soat avval maktab va ota-onalarni bog'lab turuvchi Telegram guruhlarga iste'mol qilinadigan shirinliklar borasidagi qo'rquvni birmuncha oshiradigan xabarlar yo'llangan. Unda mana bunday qultnayli kivik deb nomlangan shirinlik shaklidagi narkotik moddalar bolalarga maktablarda tarqatilayotgani keltirilgan. Biroq biroz chuqurroq yondashadigan bo'lsak, mavzu tarixi 2007-yil AQShga borib taqaladi. Aniqlashtiramiz. 18 yil avval Amerikada qultnayli giyohvand modda haqidagi xabarlar bo'y ko'rsatgan. O'sha paytda Qo'shma Shtatlar ommaviy axborot vositalari narkotik modda bilan savdo qiluvchilar o'smirlarni jalb qilish uchun giyohvand moddalar aralashgan konfet ishlab chiqarayotganini keng muhokama qilgan, ammo kuch tuzilmalari bu mish-mishlarni tasdiqlovchi dalil topa olmagandi. Mamlakatlararo bir shov-shuv ko'tarib, keyin yana tinchib ketadigan holat 2014-2018-yillar oralig'ida dunyo mamlakatlari o'rtasida muhokama markaziga chiqqan. Ayniqsa, joriy yilga kelib, aniqrog'i 3 kun avval qo'shnilarimiz Qozog'istonda shu turdagi mish-mishlar tarqaldi, biroq mamlakat ichki ishlar vazirligi holatni rad etgan. Davrning o'zi talab qilayotgan hushyorligingizni yo'qoting demoqchi emasmiz bu bilan. Chunki og'u furushlar iste'molchilar safini kengaytirish uchun qo'llaydigan nayranglari qatorida narkotik moddalarni turli ranglarda va e'tibor jalb qiladigan shakllarda tayyorlash tajribasi ham kuzatilgan. Mavzuning aniqlik darajasini biroz oshirish uchun ota-onalarga yuzlanib ko'rdik. Bunaqa narsa eshitilmadik, ko'rmadik. Yo'q, shu bolalarga biz masalan o'zim opam mahallasi shu bog'chaga berilibdi, lekin ziyon deydi. Anaqa bolam o'sha doridan keyin mazasi qochdi dedi. Lekin ziyon bo'ldi. U anaqa nevaram kelgandan keyin mazasi bo'lmay, o'shanaqa birasa qiynaldi dedi. Bolalarga bergan, bog'cha bolalarga bergan. O'shanaqa mabodo bog'chalaringga kelsa, olmaylar deb shunaqa deb aytdi. Yo'q, ko'chada ko'rmaganman, internetda ko'rganman lekin. Yo'q, men eshitmadim. Yo'q. Majoziy ma'noda ko'zlarimiz yumilgan holda ham sergaklikni yo'qotmaslik zarur bo'lgan davrdamiz. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin iborasi endi faqat yaxshi narsalarga nisbatan ishlatilmaydi. Bu kun Shahzod Abdullayev, Sardor Yo'ldoshev, Toshkent.